assalomu alaykum bu videoda sizlar bilan rekursiv funksiyalar haqida gaplashib o'tamiz rekursiv funksiya degani qanaqadir funksiyamiz bo'ladigan bo'lsa o'sha o'zini ishlash vaqtida o'ziga qaytadan murojaat qilgan funksiya rekursiv funksiya deyiladi bizda misol uchun ikkita funksiyamiz bo'lsin birinchi funksiyamiz int sum bir bo'lsin nomi o'ziga int a hamda int b o'zgarvchilarni olsin va a va bn yig'idisini qaytarsin uh, ikkinchi o'zgaruvchimiz bo'lsin bizga uh, int sum ikki uh, u o'ziga misol uh, uchun int a int b hamda int c o'zgaruvchilarni qiymat sifatida olsin va ekranga uchalasini yig'indisini qaytarsan desam misol uchun a b plyus s desam bu holatda ikkita bir xil funksiya yozdim deyarli bittasi ikkita sonni yig'indisini qaytaradi ikkinchisi uchta sonni yig'indisini qaytaradi ya'ni ikkinchi funksiyamni ichida birinchi funksiyamni bemalol ishlatib qo'ysam bo'ladi ya'ni sum birga a va bni berib yuborsam sum bir a va bn yig'indisini qaytaradi va ushbu yig'indiga s ni qo'shgan holatda sum ikki menga natijani qaytaradi kelingl ekranga nima chiqishini ko'ramiz sum birni emas sum ikkini chaqiraman aga bir bga ikki s ga uch deb qiymat beraman dasturni saqlagandan so'ng albatta dasturni saqlash yodingizdan ko'tarilmasin aks holatda yozgan kodingizni nima natija berishini to'liq holatda ko'rolmaysiz ekranga olti chiqdi demak uchta sonni yig'indisi bizda to'g'ri topildi demak biz ıı, bir funksiyani ichida ikkinchi bir funksiyani bemalol ishlatishimiz mumkin ekan ya'ni funksiyalar bir biriga o'zaro murojaat qiladi va ularning natijalari ularning umumiy qaytaradigan natijasiga bog'liq bo'ladi demak o'z o'rnida savol tug'ilishi mumkin man ıı, sum ikkini ichida so'm ikkini o'zini yana qaytib ishlatishi mumkinmi mu? ya'ni ushbu funksiya o'zini yana qaytadan chaqirishi mumkinmi mu? ha chaqirishi mumkin kelinglar bir muammoni ya'ni bir algoritmni rekursiv funksiya yordamida hal qilib ko'ramiz maktabda ıı, matematika darsida rekurs faktorial degan tushuncha o'tilgan hammamizga ya'ni bu misol uchun besh faktorial shunaqa yoziladi bu birdan yoki gacha bo'lgan sonlarning keiuch faktoralni yozayk ko'paytmasiga teng ya'ni birdan ushbu songacha bo'lgan ko'paytmalarning ko'paytma ushbu sonning faktoriali deyiladi yani. ushbu faktoral qanaqa qilib topish mumkin e, hammamiz bilgan for sikli yordamida oddiygina topsak bo'ladi ya'ni bizni int a o'zgaruvchimiz masalan, 3 ga teng bo'lsin va int faktorialning dastlabki qiymatini bir deb olamiz sikl yordamida aylanib chiqamiz ya'ni i o'zgaruvchimiz birdan yoki i o'zgaruvchimiz kichik yoki teng bo'lguncha chunki o'sha sonni o'zi ham kiradi a sonigacha har qadamda birdan oshib borsin borsini o'zgaruvchi tii aytaman nima ekanligini va har safar e, faktorialning qiymati e, oldingi qiymatining ga ko'paytmasiga teng va natijada bizga shu faktorialning ya'ni uch sonining faktoriali nechiga teng ekanligini ekranda ko'rishimiz mumkin uch sonning faktoriali oltiga teng agar bu yerga besh qiladigan bo'lsam birdan beshgacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi bizda bir yuz yigirmaga teng bo'lar ekan demak biz ıı, for yordamida sonning faktorialini topishni işte, o'rgandik kelinglar shu masalani rekursiv funksiya yordamida bajarishga harakat qilib ko'ramiz yozgan kodimni komentariyga olib qo'yaman matematikada qanaqadir bir tenglamalarni bizda bemalol bo'lib yuborish mumkin to'g'rimi ya'ni natijasi o'zgarmasa funksiyani istalgan ko'rinishda soddalashtirishimiz yoki ochishimiz yoki qanaqadir songa bo'lib ko'paytirishimiz mumkin to'g'rimi mu? kelinglar bizda misol uchun faktorialimiz int faktorialimiz teng bizga ushbu sonni misol uchun end soni bo'ladigan bo'lsa ushbu n sonini ya'ni bu, deyene, deyene, bu n sonimiz faktorial degani birdan engacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi degani to'g'rimi to'g'rimibui ushbu ifodani man mana bunaqa ko'rinishda yozsam bo'ladi ndan bitta oldingi sonni faktoriali ko'paytirilgan n deb yozsam bo'ladi to'g'rimi ya'ni bu degani misol uchun faktorialda 5 yozgan bo'lsam ya'ni 5 faktorial teng bo'ladi 4 faktorial ko'paytirilgan 5 ga, to'g'rimi natija o'zgarmas chunki 4 faktorialga 5 ni ko'paytirsam natija 5 faktorial bo'ladi demak man n faktorialni topish vaqtida n minus bir faktorialni ishlatishim mumkin ekan kelinglar man bitta funksiya yozaman ushbu funksiya n in sonni qaytaradi nomi faktorial bo'lsin va u o'ziga faktorial topilishi kerak bo'lgan sonni olsin misol uchun n sonini faktorialni topish kerak a sonini faktorialni topish kerak va a, biz qaytaramiz a, a ni ya'ni qavs ichida ushbu faktorial funksiyani o'zini boshqatdan chaqiramiz va san a ni emas a minus birni faktorialni topasan va chiqqan natijani ya'ni qaytgan natijani a ga ko'paytirasan ana endi o'z o'rnida o'ylashinglar mumkin bu yerda sikl paydo bo'lib qolmaydimi ya'ni ular e, bir birini cheksiz marta chaqirib qolmaydimi to'g'ri bular bir birini hozir cheksiz marta chaqiradi chunki hozir bu yerdaman ekranga print qilib bergin faktorial uch sonni faktorialni print qilib bergin desam bu yerga uch yubordim uch keladi keyin bu natija ikki bo'ladi ya'ni a minus bir ikkiga teng keyin ushbu funksiyaga yana qaytib ikki keladi e, ikkidan birni ayiradi ya'ni cheksiz marta o'zini o'zi chaqiradi bu narsa qachon tugaydi qachon tugashini aytish uchun rekursiv funksiyani har doim shart operatori bo'lishi kerak ya'ni bu funksiya qachondir o'zini chaqirmasdan qanaqadir qiymat qaytarishi kerak aks holatda bu cheksiz marta ishlaydigan funksiya bo'lib qoladi ya'ni o'ziga bog'liq bo'lmagan holatda qanaqadir qiymat qaytarishi kerak ya'ni qaysidir shartda qaysi shartda ya'ni bizga ma'lumki agar bizga keladigan a sonimiz birga teng bo'ladigan bo'lsa ya'ni bir sonining faktoriali birga teng to'g'rimi ya'ni bir keladigan bo'lsa biz uni yana qaytib faktorialni hisoblaydigan funksiyaga yuborishimiz shart emas ana endi bu holatda qanaqa ishlaydi man unga uchib bordim ya'ni birinchi qadamda uchib bordim e, bu shart ishlamaydi va e, faktorial ikkini qiymatini kutadi faktorial uch degan funksiya faktorial ikki ishlaydi va bu yerga ikki keladi hali faktorial uch bo'lgan funksiya ham qiymat qaytargani yo'q u faktorial ikkining natija qaytarishini kutib turibdi ya'ni rekursiv funksiya rasm yordamida tushuntiraman rekursiv funksiyaning asosiy funksiya deydigan bo'lsak buni ya'ni faktorial uch deb chaqirilgan funksiya ham ushbu funksiyaning natijasi faktorial ikki deb chaqirilgan funksiyaning natijasiga bog'liq bu esa faktorial bir deb chaqirilgan funksiyaning natijasiga bog'liq bu degani faktorial 3 natija qaytarish uchun oldin faktorial 2 ning qiymati aniq bo'lishi kerak Faktorial 2 ning qiymati aniq bo'lishi uchun faktorial 1 ning qiymati aniq bo'lishi kerak bizga bu uchun faktorial 1 bo'lganda ya'ni faktorial funksiyaga 1 ni qiymat sifatida berib yuborganimda argument sifatida berib yuborganimda u bizga 1 qiymat qaytaradi 1 qiymat qaytargandan so'ng faktorial 2 ning qiymati faktorial 1 ko'paytirilgan 2 bo'ladi va faktorial 2 ning qiymati 2 ga teng bo'ladi va faktorial uch bo'lgan holatimdagi ya'ni funksiyani asosiy chaqirgan vaqtimda faktorial ikki ko'paytirilgan uch bo'lgandi to'g'rimi ya'ni a ga uch qiymat kelgandiku bizga faktoral ikkining qiymati ikki bo'ldi va ikki ko'paytirilgan uch olti bo'ldi bizga faktorial faktorial uch oltiga teng bo'ldi e, dasturni saqlayman roatda amiz bizga olti chiqdi rostdan ham birdan uchgacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasi oltiga teng e, besh bo'lsachi ekranga bir yuz yigirma chiqdi uh, yuqoridagi misolimizda ham ya'ni for yordamida faktorialni topganimizda ham bizga bir yuz yigirma chiqqandi demak uh, yozgan algoritmimiz uh, biz kutgandek to'g'ri ishlayapti uh, rekursiv funksiya degani uh, nima ekanligini tushunib oldigizlar uh, balki hozir birinchi marta ko'rib turgan bo'lsalaringiz agar bu videoni tushunish juda yam qiyinlik qilishi mumkin nima uchun bunaqa bo'lyapti degan narsa bu hamma dasturchilarda bo'lgan rekursiv funksiyalarni tushunish oson emas buning uchun vaqt kerak yoki ko'proq misol ishlab ko'rishingiz kerak agar tushunarsiz bo'lgan bo'lsa bir necha marta videoni qayta ko'rishni va tushuntirish vaqtida aytayotgan gaplarimga e'tibor berishni tavsiya qilgan bo'lardim shu bilan bu videomiz tugadi sog' salomat bo'linglar